Bizda hozir bitta narsa bor, ota-onalarda nimagadir bolani oqsavotgan tomoniga urg'uni rasa berishadi, lekin uni talanti bor joyi so'ndirib qo'yishadi. Shu tomoniga ahamiyat berishmayapti. Agar baliqni daraxtga chiqish qobiliyati bilan baholasak, u baliq bir umr o'zini juda ham yomon his qiladi, kamsitilgandek his qiladi. Lekin u akula bo'lishi mumkin. Oldingi ustozlar bilan hozirgi ustozlar o'sha insonlar, ular robot emas, masalan, yangilangan mashina emas. O'sha insonlar faqat o'qitish sistemasi boshqacha bo'lgan. Siz o'qigan paytda to'xtang, gapingizni bo'lishing kerak. Eshitaylik. Har bir o'quvchini o'zini maqsadi bor, o'zini yo'nalishi bor. O'quvchilar o'zimiz o'quvchilarimiz. Hamma narsa ota-onaning fikriga, qarashiga bog'liq bo'lib qoldi. Maktab paytlarim esimda, bundan 15-20 yil oldin. Tarix fani qanaqa bo'lardi? Alochilar chiqardi, o'qituvchi ularni bilimini test qilardi. Qanaqa qilib? Rim qachon qulagan? Mashi yilda. Amir Temur qachon Bayazid bilan jangi bo'lib o'tgan? Ha, shu yilda. Xo'p, Usmoniylar qachon Konstantinopolni oldi? Ha, mashi yilda. Buyuk geografik kashfiyotlar Amerika ochilishi. Ha, shu yilda. O'tir 5 zo'r yillarni bilsangiz bo'ldi. Lekin hech kim tushuntirmagan ke, baraka topkur, qara, nimaga bunaqa bo'ldi? Voqea qilib. Usmoniylar Konstantinopol olgandan keyin Hindistonga Yevropaliklar uchun yo'lni to'sib qo'ygan, undan keyin Vatikan ham qulagan, undan keyin Yevropaliklar yangi yo'l ochishga majbur bo'lgan, shunday qilib ular Amerikani kashf qilishga kelib qoldi deb mashina voqea bilan, mazmuni bilan tushuntirmagan. Va oqibatda biz yillar davomida o'sha testni 40tadan 40ta yechadigan, lekin mana bitta bilimi yo'q avlodni necha yillar davomida olib kelganmiz. Hozir maktabda holat qanday? Mana shu haqida bugun gaplashamiz. Boshladik. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Gapirib turgan paytimda Muhammad Rozo qitirdilar. Balki xatolarimni topgandirlar, balki to'g'ri degandirlar. Bilamiz, hozir so'raymiz. Qani, men Mahmadanali qildimmi? Yo, to'g'ri aytdimmi? Lekin tarix o'qituvchisi to'g'ri e'tiroz bildirdilarmi? Bilib olamiz keyin. Ha, lekin undan oldin bizda lavhamiz bor. Birinchi shuni tomosha qilamiz, keyin kursini boshlayveramiz. Marhamat. Niyozov. Niyozov. Oh. Nima ho? Tashqa chiq. Qachon qaldi sen Niyozim, Niyozim? Cholo jonim tegib ketdi. Mana u xaritadan menga Yaponiyani topib berchi. Topdingmi? Ma. Topdingmi deyapman? Qidiryapman-ku. Om minta bir qidirasan ha. Sal o'ngroqqa yur. Niyozi. Afrikada Yaponiya nima qiladi? Qachon odam bo'lasan, Niyozi? Bo'lib qolarman. Bo'lib qolarman. Ha. Osmondagi bolalar filmidan parcha ko'rdik. Endi tomoshabinlar tushunib ulgurgandek, bugun maktablardagi o'zgarishlar haqida gaplashamiz. Aniq-aniq nima o'zgarishlar bo'ldi va biz yangi shu akademik mavsum deydi, akademik yil deydi. Unga qanchalik tayyormiz va qanday o'zgarishlar bilan kirib boramiz? Shu haqida gaplashamiz. Oldingi ustozlar bilan hozirgi ustozlar o'sha insonlar, ular robot emas, masalan, yangilangan mashina emas. O'sha insonlar faqat o'qitish sistemasi boshqacha bo'lgan. Biroz e'tirozim bor sizga nisbatan. Sizni tarix o'qituvchingiz unchalik yaxshi dars o'tmagan bo'lishi mumkin, lekin shaxsan meni tarix o'qituvchim bu borada uzib sherozda aytayapman. Juda ham chiroyli dars o'tganlar. Fizika o'qituvchimiz ham har bitta darsni san'at asari qilib o'tardilar. Undan oldin Muhammad Rizodan ham bilib oling. Boyaga xato qildingizmi yo'qmi? Xato qildimmi? Mayli, keling, buni efirdan keyin o'zingizga aytaman. Xato qilgan qilmaganligingizni. Bu uchun alohida taqriz yozib qo'ydim. Yaxshi. Lekin o'ylaymanki, hozirgi aynan zamonaviy tarixchilar boyaga aytganingizdek uzviylikni bog'lab berish bilan shug'ullanishyapti. Chunki boyaga aytganingizdek aynan klipovi xotira emas. Biz hozir uzviylikni o'rganyapmiz va unda aynan tarix fanini o'rni juda ham katta. Rahmat. Ya'ni uzuq-uzuq faktlar kerak emas sizga. To'g'ri, albatta. Testolog emas, uni o'zini bilimini qo'llay oladigan farzandlarni hozir boyaga aytdi. Muhammad aka, to'g'ri aytdingiz. Xalq vakillari orasida ma'rifat opa ham borlar. Farzandlaringiz hozir maktab bilan bog'liq jarayonda. Siz o'zingiz solishtirganda, bular aytganda, endi bab onalar bizga o'tirib bir dars tayyorlaymiz bolalarimiz bilan, farqini sezyapsizmi?
Biroz e'tirozim bor sizga nisbatan. Sizni tarix o'qituvchingiz unchalik yaxshi dars o'tmagan bo'lishi mumkin, lekin shaxsan meni tarix o'qituvchim bu borada uzib Sherozda aytayapman, juda ham chiroyli dars o'tganlar. Fizika o'qituvchimiz ham har bitta darsni san'at asari qilib o'tardilar. Ko'z oldimizda o'sha voqea, o'sha jarayon gavdalanardi va bir umrga xotiramizda qolgan. Rol o'ynab berardilar. Kerak bo'lsa adabiyot o'qituvchimiz raqsga tushib berardi, qo'shiq aytib berishardi. Va hozir ham haqiqatdan ham uzviylik, bog'lash qisqa-qisqa emas, balki o'shani boshidan oxirgacha yaxlit tushuntirish, bir umrga xotiraga qoladigan darajada o'qituvchilarimiz dars o'tishyapti. Ana shunday ustozlarimiz tahsinga loyiq. Endi bitta qo'shimcha qilmoqchiman. Men lavhani ko'rdik hozir. O'qituvchi savol berdi. Yaponiya qayerda? Demak, bu oldin Yaponiya qayerdaligini o'qituvchilarga o'quvchilarga tushuntirgan. Men aytmoqchi bo'lgan gapim, oldingi ustozlar bilan hozirgi ustozlar o'sha insonlar, ular robot emas, masalan, yangilangan mashina emas. O'sha insonlar faqat o'qitish sistemasi boshqacha bo'lgan. Sistema boshqacha bo'lgan. Nimaga jadidlar haqida o'sha paytda yaxshi gapirilmagan? Nimaga bizning tariximizni buzib gapirilgan? Nimaga o'sha paytda umuman boshqacha bo'lgan? Chunki sistema boshqacha bo'lgan. Hozirgi paytda maktabda olib qaraydigan bo'lsak, men o'zim farzandlarim maktabda qanaqa o'qiganligini o'zim yaxshi bilaman. O'sha paytda masalan biz o'qigan bilan hozirgi paytni taqqoslaydigan bo'lsak, yer bilan osmoncha farq bor. Hozir ham hurmat, ham izzat umuman boshqacha o'quvchilarga nisbatan. Faqat bitta no tomoni bor. Agar o'qituvchi qattiqqo'llik qilib kimnidir bolasiga qattiqroq gapirib qo'yadigan bo'lsa, ya'ni uni foydasini o'ylab gapiradigan bo'lsa, kechirib qo'yasiz. U erkalik qilib ota-onasini boshqacha qilib yetaklab olib keladigan zamon bo'lib qoldi-da. Eng o'sha og'riqli nuqta. Eng og'riqli nuqtasi shuda. Balki o'tish davridir. Biz ko'ramiz o'sha endi rivojlangan mamlakatlarda ko'ramiz, o'qituvchilar osoyishtalik, sokinlik bilan tushuntiradi, bolalar ham eshitadi. Balki o'tish davridir. Nimaga o'sha paytda mana o'qlash kerak buni? O'tish davri deb. Uzun kalta bilan boshiga urib-urib o'qitgan deydi, og'ir zamon bo'lgan deydi. Lekin bolalar hammas o'qigan-ku. Aytmoqchi bo'lganim, o'qituvchilar urishi ham kerak emas o'zasini demoqchiman-da. O'qiydigan bola o'zi shunday o'qiydi. Ha. Men mana shu maktabdagi o'zi eng shu fundamental deydi bir muammolar bo'lsa, men o'zim ajratganlarim bu o'sha baholash tizimi avval noto'g'ri ekani, o'sha bundan oldin ko'rsatuvlarda ham o'sha mutaxassislar aytishdi. Ya'ni kimdir yaxshi gapirsa, kimdir endi ko'ziga issiqroq bo'lsa yoki faolroq o'sha konspekt to'liq konspekt qilib keladi. Bo'ldi, o'shanga baho qo'yib beraverishgan. Hozir qanaqa? Shuni bilib olmoqchimizda, baholashda nima o'zgarishlar bo'ldi? To'xtang, uzr sira. To'xtang. Gapingizni bo'lishing kerak. Joyda. Hozir eshitolaylik. Masalan, hozir ko'radigan bo'lsak, bizda juda ham maktab borishdan maqsadi universitetga kirib olsin. Yo'q, har bir o'quvchi ham universitetga kirish xolamaydi. Har bir o'quvchining o'zini maqsadi bor, o'zini yo'nalishi bor. Maktab vazifasi har bir o'quvchini talantini chiqarib berish. Hozir juda ham to'g'ri aytdilar. Aytdim. Baholash tizimini yangicha baholash tizimi maktablarda joriy qilindi. Hozir haqiqatan umumta'lim maktablarida oldin o'quvchini o'sha ballik sistemada 5 baholar bilan qo'yilgan bo'lsa, hozir 100 ballik sistemada amalga oshiriladigan bo'ldi. Bu juda qiyin bo'ldi. Yangicha baholash tizimi. Aslida qiyin emas. Ya'ni foizga o'tganda 100% deb qilib. Bu aslida qiyin emas. Bu o'quvchini haqiqiy bahosini ko'rsatib beradi. O'quvchini darsga qay darajada tayyorligini, mantiqiy fikrlashi, u ongi saviyasi va o'sha o'quvchini bilim darajasini belgilab beradi hozirgi baholash tizimi. Bizda hozir bitta narsa bor, ota-onalarda nimagadir bolani oqsavotgan tomoniga urg'uni rasa berishadi, lekin uni talanti bor joyi so'ndirib qo'yishadi. Shu tomoniga ahamiyat berishmayapti. Agar baliqni daraxtga chiqish qobiliyati bilan baholasak, u baliq bir umr o'zini juda ham yomon his qiladi, kamsitilgandek his qiladi. Lekin u akula bo'lishi mumkin. Shaxsan o'zimni bolam 7-sinfga o'tdi, katta o'g'lim. Menga ikkalasi ham unchalik endi bilmadim, balki tushunmayotgandirman hali bu tizimga. Chunki bu sohani ichida emasman. Bolam o'zi fanlarga qiziqishi bor, o'zi intiladi. Hattoki o'qituvchilikni avvalambor men juda ham bir fidoi kasb egalarini bilaman, juda ham qiyin masala. Chunki har xil xarakterdagi bolalar darsda o'tiradi. Ularni fikrini jamlay bilish kerak-da, auditoriyani o'ziga qarata bilish kerak. Shunday. Ma'rifat opa, fikrlaringiz davom ettirgan holatda aytaman. Hozir shu 5-6, 5-sinfdan uyog'idagi baholash tizimi bo'yicha o'qituvchilarda muammo bo'lmasligi mumkin. Endi o'quvchilarning hammasini nazorati, bahosi qani kundalik yo'qotildi, yo'q. Tabel yo'qotildi, yo'q. Jurnallar yo'q.
Jurnallar yuvib ketdimi? Jurnallar yo'q, kundaliklar yo'q. Axir biz o'qituvchi chiqib ketganda jurnalni ochib bahoni o'zgartirardik-ku. Endi yo'q, uchasiz o'qituvchi bo'lgan ekansiz ikkinchida. Mana shu baholash tizimida ota-onalar uchun nimasi yaxshi bo'ldi deb o'ylayman? O'zimizda ham o'qituvchilarga ham ota-onalarga ikki yo'l bilan baholanyapti. Formativ va summativ baholash. Bular aytganlardek, bolani, o'quvchini mana shu darsga qay darajada tayyorligini anaqa amaliy mashg'ulotlar tayyorlayotganda ota-ona ko'radi. Ota-ona ko'radi va o'g'li qizi farzandi nima bilan mashg'ulligini darsga qay darajada tayyorlanib borayotganligini biladi. Va yana kameraga qarab ayting, endi baholar o'zgartirilmaydi, o'zgartira olmaydi. O'zgartira olmaydi. Sababi ertaga elektron kundaligimizda kelib chiqadi. Uni bir yil oldin o'zgartirgan bo'lsa ham o'sha joyda qizil bilan belgilab qo'yiladi. Umuman o'zgartira olmaysiz, faqatgina agarda maktabning IT bo'limi bilan tanish bo'lsangiz, bo'lmaydi. Iloji bo'lishi. Bo'lmaydi. Uni yana plus tomonini ham aytib o'tib ketay. Yaxshi, juda bir yaxshi pozitiv yangiliklar aytingiz, endi Muhammad Rizo bu tarafga endi direktor o'qituvchi. Endi qarang, siz uchun qiyinchilik deyapsiz. Sizga qaysi jihati sizga qiyinchilik tug'diryapti? Telefondan kirib login parol terish unchalik qiyin emas-ku farzandingiz. Ha, telefondan kirib login parol terish qiyin emas, lekin u yerda berilgan, misol uchun kun jadval bo'ladi-yu, bugun qaysi darslar va u jadval ba'zi o'zgarib turadi. Men uchun ikkita farzandni kirib tek nazorat qilish qiyinroq. Agar buni umumiy global tarzda qaraydigan bo'lsak, ota-ona o'zini bolasini hattoki sinfdagi reytingini ham ko'ra oladi. Kundalik komning aynan ye maktabning afzalliklari shundaki, u yoqda bolani nechinchi pog'onada turgani, qaysi fanni yaxshi o'zlashtirayotgani, qaysi fanni uncha o'zlashtira olmayotganigacha ko'rsatadi. Va agar u bola pastroq baho oladigan bo'lsa, uni tepasida bulutcha, yomg'ir, shunaqa rasmlari ham bor. Hattoki, albatta, quyosh chiqib turgan bo'lsa, unda bola 5 oldi va o'zi ma'lum bir fanda birinchi pog'onada turadi, ma'lum bir fanda ikkinchi, uchinchi. Ota-ona biladi bolani qaysi kuchli tomonlari bor, qatga urg'u berish kerak. Bizda hozir bitta narsa bor, ota-onalarda nimagadir bolani oqsavotgan tomoniga urg'uni rasa berishadi, lekin uni talanti bor joyi so'ndirib qo'yishadi. Shu tomoniga ahamiyat berishmayapti. Agar baliqni daraxtga chiqish qobiliyati bilan baholasak, u baliq bir umr o'zini juda ham yomon his qiladi, kamsitilgandek his qiladi. Lekin u akula bo'lishi mumkin. Albatta. Ta'lim tizimi bizda uzoq yillar davomida yodlashga asoslangan ta'lim tizimi bo'lgan. Ya'ni qanaqadir kompetensiyalarni yodlashga asoslangan ta'lim tizimi. Ya'ni biz ta'limga nisbatan umuman yondashuvni o'zgartirdik. Endi amaliyotda qo'llashga, ya'ni o'sha qaysidir fan bo'yicha olingan bilimni amaliyotga qo'llashga, 2ta, 3ta, 4ta bilim bir-biriga solishtirib, tekshirib, ulardan boshqa yangi bilimni chiqarishga asoslangan yo'nalishga o'tdik. Mana shu 100lik, 100 ballik baholash bu darsda o'tirgan paytda to'r javob ber, aha, xo'p, javobingni eshitdim, she'r yodlab berdi. She'ri eshitdim, rahmat. Lekin she'ring 96 ga tortmaydi, 91 ga tortadi deb baho qo'yiladimi? Yo'q, bu choraklikmi bu? Endi bitta narsani aytish kerak. Bu yerda darsdagi o'quvchining ishtiroki uchun faqatgina 10 ballgacha berish mumkin. Masalan, chorak davomida bir chorak davomida o'quvchi o'qsa, faqat 10 ballgacha olish mumkin. Qolgan asosiy ballar o'quvchini o'sha chorakni o'zlashtirish bilan bog'liq bo'lgan ballar tashkil qiladi. Mana bizda choraklik summativ baholash bo'ladi. 40 ball shunga ajratilgan. Nimasiga 40 ball? 40 ball choraklik summativ baholash. Ya'ni chorakni oxirida o'quvchidan o'sha chorak bir chorak davomida, bir o'quv chorak davomida olgan bilimlarini nazorati o'tkaziladi. Bu o'sha o'zini o'qituvchisi emas, boshqa o'qituvchi tomonidan ayrim vaziyatlarda boshqa muassasani xodimlari tomonidan amalga oshiriladigan baholash tizimi. O'quvchilar o'zimiz o'quvchilarimiz. Hamma narsa ota-onaning fikriga qarashiga bog'liq bo'lib qoldi. Shunchaki u yerda qimmat pullik. Nima sababdan? U yerda joy arendaga olinadi. Aslida o'zimizning maktabimizdagi o'qituvchilarning bilimi o'sha o'quv markazidagi o'qituvchilar bilan bemalol bellasha oladi ham, tenglasha oladi ham kam emas. Bitta savolim bor. Mana dedik, hozir 10 ballik, 100 ballik tizimi. Xo'p, o'sha bitta o'quvchi deylik, maktabni bitirgunga qadar o'sha eng yuqori balli tizimdan eng yuqori ballarni olib bitirdi. Bu olgan ballar qanchalik kafolat bera oladi u bolani keyinchalik institutga kirib ketishiga? Agar shu yuqori ballni olgan bola nega yana qo'shimcha pul to'lab u repetitorga boryapti? Nega? Agar shunchalik, agar ball tizimi zo'r bo'lsa, maktab tizimasi, o'qituvchilarimizning bilim darajasi zo'r bo'lsa, u nega yana pul to'lab boshqa yerga boryapti? Mana shu masala haqida gapirib berdim. Bir narsa aytib ketayim shu yerda. Hozir kechirasizlar-da. Mana shu o'quv markazlarida dars berayotgan aksariyat o'qituvchilar maktabimizning bilimli o'qituvchilari.
Meni maktabimda misol qiladigan bo'lsak, o'quvchilar o'zimiz o'quvchilarimiz. Hamma narsa ota-onaning fikriga, qarashiga bog'liq bo'lib qoldi. Shunchaki u yerda qimmat pullik. Nima sababdan? U yerda joy arendaga olinadi. Aslida o'zimizning maktabimizdagi o'qituvchilarning bilimi o'sha o'quv markazidagi o'qituvchilar bilan bemalol bellasha oladi ham, tenglasha oladi ham kam emas. Men tushundim bu narsani. Nimaga maktab sistemasida shu narsa qo'llanilmaydi? Mana bitta narsa qo'llanilyapti hozir. Ota-onalar olib boryapti degan narsani aytibdi. Marhamat. Boshqa fokusdan qaratmoqchiman. Qarang, maktabda o'sha ta'lim fanlari bo'ladigan bo'lsa, bu yerda o'sha bizga qo'yilgan asosiy vazifa har bitta fan bo'yicha o'quvchiga fundamental tayanch bilimi berish. Endi masalan deylik, matematika darsi bo'lyapti. 35 ta, ayrim maktablarda 40 tagacha bo'lishi mumkin, o'quvchi o'tiribdi. U yerda matematikaga qiziqadigan bolalar yo 8 ta yo 10 ta. Boshqa 8 tasi tarixga qiziqadi. Boshqa 8 tasi masalan, biologiyaga yoki kimyoga qiziqish mumkin. Ingliz tiliga deng. O'quv markazida bu o'sha 10 tadir, 15 tadir. Avvalo o'quvchilar tinglovchi soni kam bo'ladi. Ikkinchidan, har birta guruhlangan guruhda fokusi bitta narsaga qaratilgan. U yerda masalan, tarixdan tarixga qiziqadigan bola matematika repetitorida o'tirmaydi hech qachon. To'ppa-to'g'ri. Shuning uchun u yerda o'qituvchiga dars berish bevosita osonroq, chunki u yerda 20 ta matematikaga qiziqadigan bola turibdi yoki 15 ta ingliz tiliga qiziqadigan bola turibdi. Ular bilan istalgan o'sha natijani qilish mumkin, istalgan vazifani bajartirish mumkin ularga yoki o'sha talabdan kelib chiqib, ularni xohishidan kelib chiqib. Nodirjon aka, men bizga o'qigan paytimizda bunaqa narsa yo'q edi-ku. Yo'q, to'g'ri, siz tushundim Nodir akalaringiz, ya'ni umumiy o'sha sifatli, standartlashtirilgan, tizimlashtirilgan juda chuqur bo'lsa, lekin chuqur bilimlar beriladi. Lekin agar o'sha narsani o'ziga qiziqadigan bo'lsa, u endi juda chuqur o'rganish kerak va uni tezligi ham oshadi o'shanda. 30 ta bo'lgan tezlik ketmaydi. Fikrga qo'shilmayman, yana bitta to'ldiradigan tomoni bor. Xush ekan, hozir men fikrlardan bitta narsani anglab oldim-da, bu yerda nega joriy etilmaydi deyapti? Etilgan. Lekini bor. Biz baholash tizimi haqida gapiryapmiz. Bu bosqichga qadam qo'yildi, yangiliklar bo'layapti. Natijasini bugun qo'yib ertaga so'rashimiz balki xatodir. Chunki o'quvchini bilimini aniqlash uchun, uni iqtidorini, alohida iqtidorini belgilash uchun ishlar qilinyapti. Natijasi esa birdaniga bo'lmaydi menimcha. Men tushundim. Yaqqol dalilini aytib o'tib ketayman. Biz o'qigan paytimizda repetitorga alohida borilmasdi. Borilmasdi, maktabni bitirib, to'g'ridan to'g'ri imtihon topshirib, kirlarda u paytda test ham emas. U anaqa biletman ularda. Hozir shuni yaqqol dalili sifatida, hozir tanlov sinflar va variativ sinflar yo'lga qo'yilgan maktablarda. Ana shu yilni oxiri bilan 9-sinf o'quvchilarida tanlov sinflar joriy qilish uchun 10-11 da puxta tayyorlashga oliy ta'limga bolalardan va ota-onalardan so'rovnomalar olinyapti. Qaysi fanga va qaysi yo'nalishga, qaysi oliy ta'limga kirish uchun tayyorlashadi. O'sha narsani keyingi yil mana shuni keling, hozir arabayga sizdan eshitamiz. Qator savollarim bor-da hozir. Juda ham to'g'ri aytdingiz, oxirida to'g'rilab ketdingiz, kerak emas. Haqiqatan belgilab beradi bizni katta yo'lga, hamma o'zini yo'nalishini topib oladi. Birinchi sizga aytmoqchi bo'lgan gapim, shaxsan o'zim xursand bo'ldim. Bolam sinfga o'tdi va sinfi ixtisoslashtirilgan o'sha o'zimizni davlat maktabida ximiya biologiya sinfiga o'tilyapti. Bundan xursand bo'ldim va shaxsan o'zim maktabda o'qib turib institutga kirganman. Bizning yo'nalishimizni belgilab beradi. Gap formula yodlashda emas, uni tushunishda. Formula yodlagan bilan hech narsaga erishib bo'lmaydi agar uni tushunib bo'lmasa. Ana shu birinchi qo'rqitib yubordingiz-da haligi. Shunday qildilar. So'zingiz bilan to'g'risi. Arabay, bitta narsani aniqlashtirib olishimiz kerak. Maktabning vazifasi universitetga kirgizish emas. Bu ko'pchilik ota-onalar shu narsani tushunib yetmaydi. Maktabning vazifasi o'quvchini o'zini topishi, sohasini topishi va hamma fanlar bo'yicha hayotda muvaffaqiyatga erisha olish uchun chiqarish. Siz o'qigan paytda to'xtang. Gapingizni bo'lishing kerak. Joyda. Hozir eshitaylik. Masalan, hozir ko'radigan bo'lsak, bizda juda ham maktabga borishdan maqsadi universitetga kirib olsin. Yo'q, har bir o'quvchi ham universitetga kirish xolamaydi. Har bir o'quvchini o'zining maqsadi bor, o'zining yo'nalishi bor. Maktab vazifasi har bir o'quvchini talantini chiqarib berish. Bizda nimaga masalan oldin unaqa bo'lgan, oldin kirib ketishardi deydi, chunki oldin odam kam bo'lgan, universitetga kirish osonroq bo'lgan. Birinchidan, ikkinchidan suhbat asosida kirishgan. Suhbat asosida kirgandan keyin unaqa repetitorga tayyorlanish hojati ham bo'lmagan. Shu narsa qaytib keladi baribir. Kelajakda masalan, istalgan rivojlangan davlatni ko'rsangiz, bu narsa asta-sekin universitetga kirish oson. Universitetga kirish umuman muammo emas. Universitetda o'quvchi o'zini yo'nalishi bo'yicha o'zini, masalan, maktabda o'zini qiziqishini topdimi, o'sha yo'nalish bo'yicha universitetga kirib,
Xolos matematika bo'yicha olim bo'lsin. Maktab vazifasi ma'lum soha bo'yicha olimlar chiqarish emas, o'quvchini ochib berish, hayotda muvaffaqiyat erishishga tayyorlash. Savol bermoqchiman. Mana shu yerda biz bilamiz, mana Rossiyada YEGE bor, umumiy ishi test olinadi. Buni analogi sifatida endi AQShda mana o'sha SAT bor. Va maktab bitiruvchilari biz shu xabarlarda ham ko'ramiz, filmlarda yuqori sinf o'quvchilari endi o'sha yo'naltirilgan qaysi fanlar bo'yicha o'qiydi, keyin bo'lsa SAT o'sha yerni maktabni o'zida maktab o'qiyotgan paytda topshirib universitetga kirib ketishadi. Lekin men hech ko'rmaganman, misol uchun AQShda shu filmlarda ham yoki bir voqealar ham eshitmaganmiz. Yuqori sinf o'quvchisi matematikaga alohida tayinlangan. Hamma maktab o'zi tayinlanib, o'sha yerda o'zida SAT, ya'ni bu imtihon. O'sha topshirib universitetga kirib ketishadi-ku. SAT ni ko'rsangiz, SAT bilan bizni testlari solishtirsangiz, farqlari yer bilan osmon. Albatta. Chunki SAT nimaga asoslangan? Eng asosiysi, mana men o'zim ham tayyorlanib yaqinda topshiryapti. Eng asosiysi mantiqiy fikrlash. O'quvchini mantiqiy fikrlay olishini baholaydi. Uni ma'lumotlari, formulani bila olishi, kerak bo'lsa yonida kalkulyator qo'yib qo'yadi testda. Kerak bo'lsa istalgancha shpargalka olib ishlatishingiz mumkin. O'tta muhim emas, sizni bila olishingiz, sizni fikrlay olishingiz muhim. Ya'ni testdan asosiy maqsad shu bo'lishi kerak. Adabiyotda oldin nima qilingan? Biz tayyor xulosa berilgan, o'quvchi xulosani qaytarib insho qilib yozishi. Yo'q, biz bundan chekinyapmiz. O'quvchi o'zi xulosa qilsin, o'zi fikrlasin. Matematika fani hozir Singapur darsliklari Cambridge'ga asoslangan darsliklar kiritilyapti. Science fani, bular barchasi butunlay fanga bo'lgan yondashuvlar o'zgartirilyapti. Ya'ni biz o'quvchilar endi formula yodlamaydi. Ko'rsangiz 50 ta test bo'lmaydi darslikda. O'quvchiga asosiysi qanday qilib shu natijaga borish, qanday fikrlay olish. Ya'ni o'quvchilar yotib olib 100 tadan test ishlasmas, analiz qila olishi, o'ziga xulosa chiqara olishi, ertaga qandaydir yangi patok informatsiya keladigan bo'lsa, uni o'zi analiz qila olishi kerak. Tarixdagi dars ma'lumotlar hammasi internetda turibdi. Bizga nima kerak? Qarabog'iga so'zlaringizni eshitib, ko'zlaringizga yosh kelyapti. Bizning davrimizda bo'lmagan, mayli, balki endi bo'lar. Darsi qanaqa boshlanishi bu darsi ruhiyatini ko'rsatib beradi. Uni faktdan boshlasangiz bo'ladi. Uni albatta yangi ma'lumotdan boshlasangiz bo'ladi. Yoki eng zo'ri sirli o'yin. Siz qaysidir bir tarixiy shaxsni o'tadigan bo'lsangiz, u haqidagi ma'lumotni berasiz, lekin tarixiy shaxsni aytmaysiz. U dars jarayonida bitta topadi, boyaga arab boyaga yetgan uzviylikni qurib beradi. Va uzviylik emas, nimadir aniqlashtirdi. Bundan muhimroq narsalar bor. Bu raddiyani bildirmasam bo'lmas edi barcha tarix ustozlari nomidan. Chunki qator savollarim bor-da hozir. Juda ham to'g'ri aytdingiz, oxirida to'g'rilab ketdingiz, kerak emas. Haqiqatdan belgilab beradi bizni katta yo'lga. Hamma o'zini yo'nalishini topib oladi. Birinchi sizga aytmoqchi bo'lgan gapim, shaxsan o'zim xursand bo'ldim. Bolam 7 sinfga o'tdi va sinfi ixtisoslashtirilgan o'sha o'zimizni davlat maktabida ximiya biologiya sinfiga o'tilyapti. Bundan xursand bo'ldim va shaxsan o'zim maktabda o'qib turib institutga kirganman. Bizni yo'nalishimizni belgilab beradi. Gap formula yodlashda emas, uni tushunishda. Formula yodlagan bilan hech narsaga erishib bo'lmaydi agar uni tushunib bo'lmasa. Ana shu birinchi qo'rqitib yubordingiz-da haligi. Shunday qildilar. So'zingiz bilan to'g'risi. Arabaga kelgan boshqalar ham savollar ko'p va yana biz bilmoqchi bo'lgan narsa, hamma shu umum ta'lim maktablarida birdek sifatli ta'lim ola oladimi va o'sha maktabni bitirib jamiyatga yetuk, mayli, universitetga kirsin yoki kasb megasi bo'lsa, nima bo'lsa-da, lekin o'sha yerda ota-onalar xotirjam bo'la oladimi? Bola maktabga bormoqda. Men bahosini tekshirib tursam, bo'ldi, u yerda o'zi ishni professionallari bor deb biz xotirjam bo'la olamizmi? Mana shuni bugun oxirigacha gaplashib tugatishimiz kerak, faqat hozir reklama, undan keyin mana shu mavzularda gaplashishni davom ettiramiz. Rahmat. Rektorga bir haftada boradiganlar bir xil. Soati ko'paygan bo'ladi. Soat ko'payadi. Keyin biz mana qanday olamizmi? Masalan, 10-11 sinflarda endi o'zining yo'nalishini shunaqa tanlaydiki, 10-11 xuddi repetitorga borgandek o'qiydi. O'shunaqa bo'ladi. Qanaqasi? Bu o'sha AQShda shunaqa-da. Bizani o'zimizni maktab o'quvchilari bor, repetitorlar qilyapti, to'g'rimi? O'sha o'qituvchi masalan bolalar falon yo'lga yo'l bosib uzoqqa bormasdan turib o'zini maktabida o'sha sistemani joriy qilib pulini o'shanga to'lasa bo'ladimi? Yo'q, tekin ham bo'lyapti, kerak bo'lsa, to'g'rimi? Hozir masalan o'sha davlat kompaniya doirasida tekinda u. Qarang, 100 balli sistemani nimasi yaxshi? U o'quvchiga masalan aytaylik, o'quvchi yurdi, oxirida o'qituvchi shu yoqyapti menga, 5 qo'ysam bo'ladimi deyolmaydi. O'quvchi yil davomida ball yig'ib boradi. Ya'ni o'quvchi o'qituvchiga masalan bu bola menga yoqmayapti, shunga 3 qo'yaman. Bu bola yoqyapti, 5 qo'yaman emas. U masalan o'qituvchi maksimum 10 ball berishi mumkin. Qolganini o'quvchi yil davomida masalan universitetga o'xshab
Bu dersden 5 bal aldı, bu dersden 6 bal. O'sha yig'ilgan ballarni qanaqadirin определён 100-200 ball yig'dimi? Imtiyoz bormi? Qanaqadir yordam bera oladimi? O'ylab ko'rish kerak deb baribir. O'qishga kirish bilan. Bu endi natijadan keyin bo'ladi. Qanday o'qishga kirishga yordam berish? Yo'q, mana masalan ilgari qizil diplom bo'lardi, qizil diplom bo'lardi, u narsalar ketgan, yo'q. O'sha ballni ham ta'siri bormi deyapmiz-da, 100% baribir qizil diplomga. Albatta, qara. Qizil diplomga olib chiqadi-yu baribir ham 100 Arab boy aka javob chiqadi 100 ball degani 5 ballik ball. Uzviylik kerak emas deysizmi? Uzviylik bo'lsagina krilofobiyasi bor. Uzviylik demoqchiman. Moral sey basni takava, u moral keyin kelib chiqadi-ku. Uzviylik bo'lmasa moral qayerdan kelib chiqadi? Shularga prямой ta'sir qiladi u. O'shani gapiryapsiz siz ham. Ta'sir qiladi, lekin u oltin medalda, kumush medalda uzviylik bo'lmasa mana krilofobiyasi bor. Moral boya gapingiz to'g'ri gapirdingiz. Mana odam oshib ko'payib borib urgan sari har xil sistemalar ishlab chiqariladi. Chunki biz o'qigan paytimizda bitta sinfda maksimum 30 ta bola bo'lganda, hozirgi kunlarda 40 ta 50 tagacha bola bor. Uni tushundim. Ko'pchilik masalan, ko'pchilik Xitoyda masalan, odam ko'payib borgan sari har xil sistemalar ulab topilganda, ligotalar qanaqadir osonlashtirish uchun biz reklamadan endi bu narsa bizda ham bo'lyapti shu narsalar sekin-sekin. Kechirasiz, u kontrakt, super kontraktlar bo'lyapti, misol uchun. Kontraktlar bo'lyapti hozir. Ha, yo'q, masalan, inkor qilmaydi. Baribir ham ko'paygandek, talaba qabul qilish ham ko'paygandek. Buni qasdan olganda instilarga, son instilar ko'paygan, universitetlar ko'paygan. Repetitor bilan hech qachon maktab solishtirmaslik kerak-da. Repetitor vaziyatlardan 2005 yilgacha jam bitiruvchilar 10% kirgan institutga. Qarang. Hozir 45% ilgari masalan bizda bormaganmiz-ku. Maktabda olgan bilimimiz bilan davlat olaydi. Borgansan murakkablashib ketyapti. Zamon boshqa, zamon. Ba'zasini o'nsolashib maktabda, maktabda biz 4 soat masalan matematikaga bersak, undan oshiq bera olmaymiz. O'quvchining nagruzkasi bor, xalqaro standart bor. Lekin yuqorisini tanlasa bo'ladi-mi? Boshqara olmaymiz. Shunaqa hozir yo'nalish yo'lib qo'yilyapti. Lekin o'quvchi boratda hafta davomida ertalabdan kechgacha to'xtamay matematika o'qiydi, to'g'rimi? Uni bali reali matematikadan kuchayib ketyapti. Endi maktabda o'qiganlar unga yeta olmaydi. Shuning uchun repetitor borishni boshlaydi ular ham. Keyin men bir narsa eshitdimki, o'zining yo'nalishi bo'yicha o'sha sistemalar joriy qilingan degan maktabda. Bormi shu haqiqatda? Joriy qilingan, bu ham asosiy maqsad bundan ham universitetga tayyorlash emas. Maqsadimiz o'quvchini yo'naltirish. Yo'naltirish. Bu oldin ham bo'lgan 15 yil oldin mana meni maktabim ingliz tiliga ixtisoslashtirilgan bo'lgan, qo'shni maktabimiz matematikaga bo'lgan. Nima bu? Siz tanlaysiz. Butun maktab. Siz masalan, yo'q, maktab emas. Bizning sinf soatlarimiz rosa 1-sinf tan ingliz tili o'tganmiz. Va natijasi Man masalan Ester paytda o'qiganman. Ester paytda o'qiganman. O'qituvchi so'radi. Sen kim bo'lasan? Yo'q, men ingliz tilini o'qimoqchiman. Ha, men aktyor bo'lmoqchiman. Demak, senga bolam men fanlarga ko'proq yordam beradi. Ko'proq o'qigin deb maslahat berilardi. O'shanga bizga ko'proq o'qituvchilarimiz yordam berishardi, yo'naltirishardi. Masalan, men matematika bo'yicha bitta narsa o'qimaganman. Hammani imkoniyati yo'q deb, masalan, repetitorga borib berish. Men maqsadim o'shani aytmoqchi edim. Hozir mana o'shandan qo'rqib ketdim. O'sha narsani, tanlov fanlari. O'sha narsani, mana hozir uzr gapingiz, o'sha narsani o'sha hammani imkoniyati bo'lishi uchun maktabda tekin bo'lish kerak. Maktab qanday tekin qila oladi? Maktab o'sha qaysidir bolalarni saralab, tanlov fan qilish mumkin. O'tgan yildan boshlab yo'lga qo'yilgan. Masalan, bolalar tabiiy fan yo'nalishida tanlayotgan bo'lsa, biologiya bilan ximiyani haftasiga 10 soatgacha o'qishi mumkin. Bu o'sha repetitorga bir haftada boradiganlar bir xil. Soatni ko'paygan bo'ladi. Soat ko'payadi. Keyin biz bunaqa deya olamizmi? Masalan, 10-11 sinflarda endi o'z yo'nalishi shunaqa tanlaydiki, 10-11 xuddi repetitorga borgandek o'qiydi. Keyin qaysi? Bu o'sha aqshni aytiraymi? Bizlarni o'zimizni maktab o'qituvchilari borib repetitorlik qilyapti dedi, to'g'rimi? O'sha o'qituvchi masalan bolalar falon yo'lga yo'l bosib uzoqqa bormasdan turib, o'zini maktabida o'sha sistemani joriy qilib, pulini o'shanga to'lasa o'qitmaydimi? Tekin ham bo'lyapti, kerakmiz, to'g'rimi? Hozir masalan o'sha davlat kompaniya doirasida tekinda u. Mayli, joyimizga qaytib olamiz, ketdik, davom ettiramiz. Yaxshi, yaxshi. Siz bu tenglashib biz o'tdi. Yaxshi. Shunaqa zo'r fikrlar keldi. Nima deysiz, Arabiyaga? Arabiyagidan. Boshqa fikrlar bor. Boshqacha ekan. Men Muhammad Rizodan nima so'ramoqchi edim? Men gap so'zlardan bilamanki, Muhammad Rizo yangi davr o'qituvchisi deb baribir tan olish kerak. Menga qizig'i, to'g'rimi? Oddiy mana dars kirib keldingiz, bolalar o'tiribdi. Nimadan boshlang, qanaqa o'tasizlar hozir? Menga shunisi qiziq. Hamma turib, assalomu alaykum, ustoz, ustoz. Bo'ladimi? Qanaqa bo'ladi? Nega aynan darsi qanaqa boshlanishi bu darsi ruhiyatini ko'rsatib beradi. Uni faktdan boshlasangiz bo'ladi. Uni albatta yangi ma'lumotdan boshlasangiz bo'ladi. Yoki eng zo'ri sirli o'yin. Siz qaysidir bir tarixiy shaxsni o'tadigan bo'lsangiz, u haqidagi ma'lumotni berasiz, lekin tarixiy shaxsni aytmaysiz.
u dars jarayonida bitta topadi, boyagi arab boyaga ketgan uzviylikni qurib beradi va uzviylik aniqlashtirildi. Undan muhimroq narsalar bor. Bu raddiyani bildirmasam bo'lmas edi barcha ustozlarimizdan. Chunki uzviylik bo'lsa mana Krilovni matallari borda va oxirida moral seybasni takava deb beriladi. Mana shu tarixiy voqea nimaga bo'lgan? Qissa shuki bo'ladi. Albatta, qanday bo'lgan va o'sha jarayonda hozir o'quvchi yashayotgan, u bilmayotgandi. Albatta. Aynan shuni ko'rsatib beradi hozirgi zamonaviy aynan dars va darslik. Mana hozir bitta gapiringiz, men gapingizga qo'shilaman. Xitoy devorini qurgan paytda ular tashqi tomondan himoya qilish uchun qurilganda, lekin mana shu 100 yil mobaynida endi mana shu narsani eshitib qoldim. 100 yil mobaynida 3 marta ishg'ol qilingan ekan Xitoy. Ya'ni Xitoy devordan sakrab o'tib emas, ichkariga pora berib, posbonlarga pora berib kirishgan ekanda. Mana kirishgan ekan. O'shanda aytishdi. U avvalo onani tarbiyasi, oila tarbiyasi bo'lishi kerak. Bola oiladan tarbiyani ota-onasidan zo'r olsa, ya'ni 3 xil tarbiya bor. Oila tarbiyasi, maktab tarbiyasi va ko'cha tarbiyasi. Agar ko'cha tarbiyasi oila usti oiladan yo maktabdan ustunlik qilsa, bolani sarishta qila olmaysiz. Bola bilan uy bilan maktabni nima deydi? Birga olib borilsa tarbiyasi, men o'ylaymanki, ko'cha tarbiyasini yengib va bu yo'lda xudo xolasa ikki tomon g'olib bo'ladigan. Bu o'sha sayt aytgan ma'lumotlar hammasi uzviylikda. Nargiza opa boya suhbatda aytib qoldingiz. Bu hozir maktablarda olib borilayotgan hamma o'sha bilim berilayotgan jarayon bu uzviylik. Ya'ni bolada xohish istak paydo bo'ladi, unga signal keladi, izlanishni boshlaydi va o'sha yo'lini topish uchun harakat qiladi. Hozir boyaga aytib o'tganlari bu Bloom taksonomiyasi bo'yicha bo'lyapti. Eng nima bu? Nima aqlli Bloom taksonomiyasida aynan bolani qo'llashi to'xtang, bilim ovolda bola. Bola shuni qo'llashi, keyin shu qo'llaganidan keyin u mulohaza qilishiga o'rgatiladi. Aynan shu jihatga mana yangi baholashga o'tayotgan maktablar qo'rqmasligi mumkin. Aynan shu baholash tizimi undagi boya aytib o'tganlar loyiha ishlari bolani shunga olib keladi. Mayli tikish, bichishga qiziqsin-a bitta qiz. Xo'p, men tarixdan qanaqa unga loyiha ishi berishim mumkin? Uni bilim va ko'nikmalarini bilaman. Agar men unga hozir ensiklopedik qanaqadir loyiha ish bersam, uni qila olmasligini ham bilaman. Lekin tikish bitishga qiziqishini bilaman. Tarixiy kostyum tikib ber deyishim mumkin. Va ushbu kostyumni o'sha davrdagi qanday elementlardan foydalanganini yoki mayli tikib ber demasam, chizib ber deyishim mumkin. Uni tushuntirib ber. Aynan loyiha ishlari va zamonaviy baholash tizimi bolani shunga olib kelyapti. Shu yerda bir savolda ham Xondirza, mana shunday motivatsiyaga mana shunday motivatsiyaga boy jo'shqin o'qituvchi, sizni nima qanday mana maktab tizimini o'zida qanaqa mexanizmlar ishlaydiki, siz kuchga to'lib, energiyaga, quvvatga to'lib dars o'tasiz. Misol uchun oylik tizimida yoki byurokratiyadagi qog'ozbozlik faqat sizga shuni sharoit qilib berilganmi yoki o'zi o'qituvchilarga yengillik berib, qancha oylik olasiz deb. Yo'q, endi oylikka sir saqlay qolaylik, lekin kam emas. Aynan muhtaram prezidentimiz aytganlaridek, xudo xohlasa 1000 AQSh dollari deganlar, 1000 AQSh dollari bor. Ma'lum muddat oldin, ya'ni o'tgan yillardan adashmasam 2 yil oldimi, 11 sinfda o'quvchini bilimini test qilishardi va undan so'rashardi so'rovnomalar asosida, senga qaysi fan kerak, qaysi fanga qiziqasan va uni o'zini oqlamadi deyishdi ma'lumotlarga ko'ra. Keyin 9 sinfga ko'chirildi. Hozirgi kunda bu jarayon qanday ketyapti? Ya'ni o'quvchi 9 sinfga kelganda qaysi fanda o'qishni o'zi tanlar ekan va o'sha yo'nalish bo'yicha o'qitilar ekan. Bu tajribadan keyin hali repetitorga hojat qolmas ekanda kelajakda. Qaranglar, repetitorga doim hojat bo'ladi. Repetitorga doim hojat bo'ladi, chunki raqobat yuqori bo'lgan sari, masalan, aytaylik, o'qishga kirish juda qiyin-a. Aytaylik, o'qishga kirishda bitta yo'nalishda 1000 ta odam topshiryapti, o'tta 2 ta joy bo'lsa, 1000 ta odam maksimal ravishda bilimini oshirishga harakat qiladi. Aytaylik, masalan, 1000 ta odam maktabda o'qib shundoq kelsa, maktabda zo'r o'qigani kiradi. Lekin 500 ta chiqib repetitor zo'r o'qisa, 500 ta ichidan kirishi mumkin. O'qituvchilik kasbiga o'ylaymanki, o'zini kursidagi aynan shu ma'lum bir oliygohni tugatayotgandagi eng yulduzlari kelish kerak deb o'ylayman. Agar shunaqa ustozlar maktabga kelib qolsa, mazza qilib ishlaydi. U kasbini yaxshi ko'rishi kerak. Ota-onalar, boshqalar o'ylashi mumkin, hamma bizdan aytgan o'sha yangiliklarni hamma o'zini farzandi o'qiyotgan maktabdan qidirish mumkin-da. Ha, shunday. Ha, keyin aytadi, bular yolg'on gapiryapti, bizni palon maktabda yo'q-ku deyish mumkin. Hozir aytayotgan loyihalarni aksariyati tajriba sinov tarzida joriy qilinyapti. Chunki biz bu yerda hozir 6.5 million
o'quvchi ta'lim olayotgan tizim haqida gapiryapmiz. 6,5 million o'quvchi haqida bir yangilik qilayotganda birdaniga uni amalga oshirish imkoniyati mavjud emas. Shuning uchun ta'limdagi hamma narsalar tajriba sinov bilan boshlanadi. Masalan, o'tgan o'quv yilida 500 ta maktabda joriy qilingan bo'lsa, bu yil yana uni oldiga 1000 ta maktab qo'shildi. Aytaylik, keyingi yil yana 2000 ta maktabni yangi baholashga o'tirish mumkin. Nodir aka, men sizni juda ham yaxshi bilaman, chunki men o'zimni onlayn maktabim 700 ta o'quvchi o'qiydi, 700 ta. O'sha yerda ham o'zgarish qilish uchun biz qancha tayyorgarlik ko'rib, bir oy, 2 oy vaqt ketadi kerak bo'lsa-da. Bu yerda 6,5 million, bu ham mijoz hisoblanadi. Endi bir mavzumiz sal chala qoldi, u ham bo'lsa o'qituvchilar bo'yicha Muhammad Rizoga men murojaat qilayotgandim. Birinchisidan so'rayman avval. Hozirgi maktablardagi bu viloyatlarda bo'lishi mumkin. Qarshi shahrida bo'lishi mumkin, Nukus shahrida, faqat Toshkent farqi yo'q. O'sha shaharlarda shu o'rta maktablardagi o'qituvchi bilan 15 yil avval, 10 yil avvalgi o'qituvchini farqi nimada? Kundalik hayotida, stress darajasida, hayotdan mamnunligi, baxtlimi ular hozir? Mana shuni, shunisi muhimda hozir, chunki o'qituvchi qanchalik ishni sevib qilsa, menimcha juda ko'p muammolar hal bo'ladi. O'zi bitta narsani aytib o'tmoqchiman. Baribir o'qituvchilik kasbiga o'ylaymanki, o'zini kursidagi aynan shu ma'lum bir oliygohni tugatayotgandek eng yulduzlari kelish kerak deb o'ylayman. Agar shunaqa ustozlar maktabga kelib qolsa, mazza qilib ishlaydi. U kasbini yaxshi ko'rishi kerak. Men o'zim kasbimni yaxshi ko'raman va aynan undagi byurokratiya kamaygandan xursandman. Masalan, jurnal to'ldirish yoki aynan konspektlar yozish. Men o'sha mavzuga agar tayyorlanadigan bo'lsam, taqdimotimni qilaman, qo'shimcha manbalarni izlayman, faqatgina darslikka tayanib qolmaslikka harakat qilish kerak-da. Men o'zim bitta joyda hayron qoldim. Keldi, men sizni o'sha gapirishingiz, o'zingizni tushingiz, fikringiz va o'sha tushuntirib berishingizni nima deydi, notiqlik san'atingizni ko'rib turib, qarsak chaldik. Endi bundan sayt aytmoqchiman, mana shunaqangi ustozlarni ba'zida olib qolishimiz ham kerak-da. Hayotda ko'p voqealarni kuzatganman. Bir o'qituvchi sizga o'xshagan yosh o'qituvchi, u endi turmushga chiqqan, ham ro'zg'origa borish kerak, qilish kerak, bola chaqa degan narsalar bor, usiz bo'lmaydi. Lekin ba'zi bir hayotda shunaqa voqealarni ko'p kuzatganman. Dars paytida bir nima deydi, ko'chadan pulni sifir topadigan bir boyvachalarni, bir ba'zi bir qo'shtirnoq ostidagi boyvachalarning bolalari o'qituvchini g'ashiga tegib, o'qituvchini kalaka qilib va qolaversa shunaqa payti bo'ladiki, ota-onasini ham chaqirib kelib, o'sha direktor xonasida ham hattoki o'qituvchiga emas, bolaga yon bosgan paytlarda o'qituvchi ishni tashlab ketib yuborgan paytlari bo'lgan. Endi tasavvur qiling, shunaqangi noyob o'qituvchilarimiz tashlab ketaversa, biz qayerga boramiz? Hozir shunaqa o'qituvchilarimizni olib qolmasak, hurmatini joyiga qo'ymasak, bu endi kechirasiz, bu o'qituvchini hurmat haqida unda gaplashaylik. Hurmat haqida. Bu muammo o'qituvchini hurmatini joyiga qo'yish haqida gaplashish. Tasdiqlandi. Xuddi shu muammolar bo'laverganligi uchun prezidentimiz tomonidan 2024-yilda prezident maqomi belgilab berildi. 21 moddadan iborat. Unda pedagoglarning shani, obro'yi mana shunday qonun bilan belgilab qonun qabul qilinganda, ya'ni hech qaysi yo'nalish, masalan, aytaylik, elektriklar haqida maqomi haqida qonun yo'q yoki bosh o'qituvchilar maqomi haqida aynan shu narsa qabul qilingan, har bitta huquqlari belgilab berilgan, majburiyatlari belgilab berilgan. U yog'i har bir o'qituvchi o'z huquqlarini, sud tizimi bor, sud tizimi bekorga mavjud emasda. Biz masalan sud desa hamma yomon fikrga boradi. Nimaga oldin oqsoqolga borishganda bizni xalq oqsoqol degan narsa bo'lgan, to'g'rimi? Chunki ikki kishi yecha olmagan narsani uchinchi xolis taraf yechib beradi. Sud tizimi bor, vazirlikka murojaat qilsa bo'ladi, vazirlik muammoni yechib beradi. Lekin butun boshli sud tizimi turibdi. O'qituvchini hamma huquqlari, hamma unga kerakli narsalar qonunda belgilab qo'yilgan. Hech qaysi yo'nalishga o'xshamagan o'qituvchilarda eng ko'p qonun huquqlari belgilab qo'yilgan. Amaldagini gapiryapmiz, albatta. O'zimizdan bog'liqda. Hammasi qarang. Biz masalan istalgan huquq berishimiz mumkin, lekin o'qituvchi uni ishlatish xolamasa, bu ham bu kelib bilan tanishmasa deng. Tanishishi xolamasa, etsa direktor kelib masalan, remont qilib bersa, o'qituvchi har bir shaxs, masalan, fuqarolik jamiyatida har bir shaxs nazorat davlatni ko'zi sifatida ishlash kerakda. Istalgan huquqingiz berilgan. Foydalanish kerak. Arabayaga fikrlaringizga qo'shilaman, chunki o'qituvchining mavqei qulasa bu ta'lim yo'q bo'ldi degani. Farzandimni o'zi ximiya biologiyaga qiziqadi va kelajakda kichkinaligidan qaror qabul qilib bo'lgan. Men vrach bo'laman.
kardiolog bo'laman, psixolog bo'laman. Siz aytmaysizmi, bizning oiladan vrachcha chiqmagan aktrisa bo'lasan demadingizmi? Yo'q-da, bitta men aktrisa bo'lganman. Dada tomonim o'qituvchi, domla, ona tomonim vrach. Ma'rifat opa, mana biz maktabda o'qiganimizda esimda edi, bitta qattiq qo'l o'qituvchimiz bo'lardi. Ona tili adabiyot o'qituvchimiz va ular har doim tergardilar va biz ularni shu payt yomon ko'rardik. Lekin hozirgi kunga kelib ularga rahmatim aytaman, chunki o'qituvchi qattiq qo'l bo'lsa, aslida u bizani yaxshi bo'lishimizni o'ylaydi. To'xtang, qattiq qo'l deb siz qattiq qo'l majoziy odam yoki qattiq qo'l demoqchimisiz? Tartibli, qat'iyatli. Urganmilar? Ha. Talabchan, talabchan o'qituvchi. Talabchan. Mana bunga qo'shilmayman. Hozir reklamaga o'tamiz deb qaytib kelgandan keyin yangi akademik o'quv yilida, yangi o'quv yilida aynan hamma maktablarda aniq nima o'zgarishlar, yangiliklar bo'ldi. Shuni aniq-aniq keltirib o'taylik reklamadan keyin. Rahmat bo'lganingiz uchun. Rahmat. Gapingiz bo'lgan uchunmi? Biz studiyaga qaytdik va mana shu yangi o'quv yilida qanday yangiliklar bo'ldi shu haqida gaplashmoqchimiz. Undan avval ota-onalarini o'zi bilarmikin? Shuni bilaylik. So'rovnomamiz bor. Tomosha qilamiz. Bu yil maktabda qanday ijobiy o'zgarishlar bo'lyapti? Xabaringiz bormi? Forma tashkil qilinyapti. Bizning maktabda forma yo'q edi. Shu yildan o'qituvchilarga ham o'quvchilarga ham forma deyilyapti. Kostyum ishimga logotip o'rnatildi. Bu logotip arzimagan narsada tuyulishi mumkin, lekin bola hozirga aytganda u faxrlanadi. Ta'lim sifati yaxshilangandi. Zamonaviy texnikalar bilan jihozlanyapti. Kitoblar har xil elektronli. QR kodli masalan, o'shani narsani o'zgartirib o'ylayman, yana bilmadim. QR kodli kitoblar qayerdan chiqdi? Imtihonlar olinyapti o'qituvchilardan. Ularda bilim darajasi tekshirilyapti. Vazirlik shuna qaror chiqargani uchun fond puli, qo'shimcha pul undirilmasligi talab qilinadi hozir o'quvchilardan. Binoni remontlari, boshqalari ham sharoitlar yaxshi, nima desa, zamonaviy stilga o'tishyapti. O'qituvchi o'g'amiz aytib berardi endi. O'qish uchun sharoitlar yaratilyapti yangi qishloqda. Hamma o'zgarishlar yaxshi bo'lyapti. Ayniqsa maktabga o'quvchilarga sharoitlar yaratib berishyapti. Maktabimiz buzilib qurilyapti. Bizni himoya qilyapti qo'riqchilar. Formalari shu maktab o'zi asa bir xil qilib beryapti. Asl nechinchi maktab bo'lsa, asl maktabda nomerini tushirib, fondni o'zi bosayoq sarf qilib beryapti hozir boshlanish. Oldingida davom etmas, endi ta'limga e'tibor berish boshladi. Boshlanishda bitta farzandim o'qiydi. 9 sinfda farzandim o'qiydi. Ikkalasida ham masalan o'zgarishni his qildim-da. Ya qoyil negativ fikrlar eshitilmadi. Bir-biridan rang-barang so'zlar, jumlalar va o'sha bilishyapti ota-onalar ham yangiliklar borligini. Lekin ular uyalgandan emas, rostdan so'rovnomada bo'ladi o'z negativ fikrlar, lekin ya'ni bular anu orlanib etmadi emas. Bo'lganda etishardi menimcha. Men shunaqa deb o'ylayman. Chunki haqiqatda azam haqiqatdan maktabda yangiliklar ko'p bo'lyapti-da. Agar biz ota-onalar o'zimiz farzandimizni bilim olishga tayyor bo'lmasak ham qiynalib qolayotgan tomonlarimiz. Men qaraganimni sezaman. Chunki men o'qigan maktab yoki maktablar endi yo'q. U yo'q. Men maktabga boraman, boshqa narsada, boshqa qadar atmosfera, boshqa muassasaga kelgandekman. Bay yaxshi ekan, albatta, qayg'uli men uchun. Lekin endi almanoq bizni paytda degan payt kelib qoldi. Shunaqa. Qaribsiz rost. Ana endi yangi o'quv yilida nimalar, aynan nimalar barcha maktablarda joriy qilinyapti? Marhamat. Maktablarimizni o'quvchilari orasida inklyuziv ta'lim ochildi. Ya'ni bu o'quvchilarni imkoniyati cheklangan o'quvchilarimizni baravar o'sha o'quvchilar bilan bir muhitda ta'lim olishi, ya'ni kamsitilmasdan bir muhitda ta'lim olishi joriy etildi. Yana aytadigan bo'lsak, pedagogika attestatsiya, ya'ni pedagoglarimizni attestatsiyadan o'tkazish tizimi oldin 1 yilda 1 marta o'tkaziladigan bo'lsa, oxirgi 2-3 yil mobaynida endi pedagoglarimizni 1 yil ichida 2 marta toifasini, malaka toifasini oshirish bo'yicha yangiliklar kiritildi. Ya'ni bu degani, masalan, sentyabr o'quv yili boshida, ya'ni avgust sentyabr o'quv yili boshida pedagog xodim masalan ariza beradigan bo'lsa, malaka toifasini oshirish uchun 2 ni oladigan bo'lsa, keyingisi dekabr uje yanvarga kelib, bu ya'ni ikkinchi tizimga o'tgandan keyin 1 yil mobaynida yana u birinchi toifani olishi mumkin. Bu degani, bitta pedagog 1 yil ichida 2 marta malaka toifasini oshirish imkoniyati berildi. Rahmat fikr uchun, rahmat sizga va yana studiyamizda mana Muhammad Rizo yosh umidli o'qituvchilardan bo'lsa, o'zi hali xato qilibman, 10 yil avval qanaqa edi deb bulardan so'rab, bizni mana tajribali 33-34 yillik ish stajiga ega maktab o'qituvchisi bolalar haligacha ham dars beradi, shundaymi? 38 kechirasiz. Ayb menda. Mana qanday o'zgarishlar bo'ldi? Aynan mana ishda va yangi o'quv yilida nima o'zgarishlar bo'ladi? Juda ham katta o'zgarishlar bo'ldi.
yangi texnikalar bilan jihozlandi. O'sha jihozlandi. Biz bundan juda ham xursandmiz. Mana elektron doskalar berildi hamma xonalarimizda bor. Ha, bu yaxshi, lekin bilasizmi? Tushunaman. Televideniyada maktab gapirish kerak. U hozir davr boshqa, bemalol aytavering. Qarataganim yo'q. Siz o'zingiz biologiya fanidan darsingiz. Biologiya. Savol shundan iboratki, endi biologiya mana aniq fan. Bu yerda balki qandir amaliy jihatlar qo'shilgandir, yangi texnologiyalar, balki texnikalar qo'shilgan bo'lishi mumkin-da. Sizga o'sha tomondan ham, tizim borasida ham va yana mana hozir onlaynlashib ketdi, elektron kundalik va hokazo o'rganish, mana shu o'tib olish qiyin bo'lmadimi? Yo'q, men o'sha yoshlardan o'rnak olib, o'sha elektron tizimga ham yaxshigina o'zim ustimda ishlab, hozir ham tinib tinchimayman, onlayn darslarga qatnashaman. Bolalarim o'sha mana bu yil o'quvchilarimni tayyorlab sertifikatlar oldi biologiyadan, meditsina institutlariga kirishdi. Shu yoshlardan o'rnak olib harakat qilaman. O'shaning uchun ham rahmat. Mana shu yerga jo'natishdi ham direktorimiz boring siz, men yoshlar borsin desam, yo'q, siz o'sha yoshlarga o'rnak bo'ladigansiz deb jo'natishdi. Mana bu medallar haqida ham aytib olasizmi? Mayli, endi bo'ladi. Pedagog maqomim bittasi. Orasida bormi? Shunaqa desam ham bo'ladi. O'sha xalq ta'limi a'lochisi. Xalq ta'limi a'lochisi bittasi. Va mustaqillik 20 yilligi. Mustaqillikning 20 yilligi o'sha birinchi ta'sis qilinganda bizga o'sha ajoyib xizmatlarimiz uchun berilgan. Mayli, rahmat. Hozir xalq vakillari orasida Ma'rifat opa hamda Xushtakiga so'ramoqchiman. Sizlarni ham maktabga chaqirib yangiliklar haqida e'lon qilishdimi? O'qituvchimiz, aytdim hali so'zimiz boshida ham, so'zimiz avvalida o'sha maxsus sinf bo'lganligi haqida aytdilar. Shaxsan o'zim juda ham xursand bo'ldim, chunki farzandimni o'zi ximiya, biologiyaga qiziqadi va kelajakda kichkinaligidan qaror qabul qilib bo'lgan. Men vrach bo'laman. Kardiolog bo'laman, psixolog bo'laman. Asli aytmaysizmi, bizning oiladan vrach chiqmagan aktrisa bo'lasan demadingizmi? Yo'q-da, bitta men aktrisa bo'lganman. Dada tomonim o'qituvchi Domla, ona tomonim vrach. Men bundan xursandman, chunki o'zim ham shunaqa ancha muncha tajribaga egaman. Hattoki institutga ketgan paytimda onam taklif bildirganlar, tashmiga topshir. Afsuslanaman topshirmaganimga, chunki ancha vaqt. Bizning oilamizda ham shu paytga qadar maktabda qanaqadir yangilik bo'lsa nuqta virgul qo'ysa ham xabardor bo'lib turardik. Lekin xudoga shukr, o'g'lim bu yil bitirib institutga kirdi, narxozga kirdi. Men shukr qilaman. Men aytmoqchi bo'lganim, bu yerda yig'ilgan har bir o'qituvchilar borki, bular yaxshilikka xizmat qiladiganlar. Har bir inson borki, nima deydi, olim bo'ladimi, professor bo'ladimi, ularni ildizi kelib-kelib taqalishi bir maktabga taqaladi. Shularga taqaladi. Men bularga ta'zim qilaman, bosh egaman. Maktabda qanaqa yangilik bo'lishi mumkin, qanaqa noxushlik bo'lishi mumkin, biz hammasi tayyormiz. Hammasi tayyormiz, lekin men aytmoqchi bo'lganim, yana sizlar bor ekansizlar, sizlar shu nima deydi, bizlarning farzandlarimizni o'qitib yetishtirib chiqarib yurar ekansizlar, olimlar ko'payaverar ekan. Men sizlarga har doim qo'lim ko'ksimni ta'zim qilaman. Hozir bu yerda o'qituvchilarimizni ko'rib xursand bo'ldim. Shunaqa o'qituvchilarimiz borligidan. Oddiy hunarga qiziqadigan o'qituvchimizni o'zidan tarixini bilishiga ham sababchi qilyaptilar-da. Nafaqat hunarni o'rganyapti, balki hunarda o'zini topyapti. O'sha tarixni ham o'zidan o'zlashtiryapti. Bugungi suhbatdan shaxsan o'zim xursand bo'lyapman va ota-onalarga murojaat qilgan bo'lardik. O'qituvchilarimizga bog'liq emas, bu bizning ham qo'limizda. Biz e'tiborli bo'lishimiz kerak. Ustozlarni hurmat qilish bu oiladan boshlanadi. Oilamizda buni singdirishimiz kerak farzandlarimizga. Ularni ustozi yomonlab kelishga o'rgatmasligimiz kerak. Ustozing bekorga tanbih bermagan ayb o'zingdadir. Juda to'g'ri. Ustoz bekorga urushmaydi. Rahmat. Vaqting ketmasin, umr o'tadi. O'sha o'tayotgan har bitta lahzadan unumli foydalan. Har bitta fan bizni hayotimizda kerak bo'ladi, uni foydalanamiz. Juda bo'lmaganda kelajak avlod o'z farzandimizni voyaga yetkazganda undan nima foydalanamiz-da, o'rgatamiz. Hamma ota-onaga shunday fikrlasa, bizning davlatimiz jahonda eng yuqori natijalarga erishadi. Chunki prezidentimiz tomonidan o'qituvchilarga juda katta e'tibor berilgan va imkoniyatlar yaratilgan. Rahmat fikrlar uchun. Kursimizning nihoyasiga yetib bormoqda. Men bugungi kursimdan xulosa qiladigan bo'lsam, shaxsan men tushundimki, maktablar o'zgarmoqda. Umuman yangi ko'rinishdagi bir yangi davrga o'tilyapti. Hali qayg'uli dedim-ku. Men o'qigan maktab endi bizning paytimizda degan narsaga ko'p
ko'proq ko'proq aylanib aylanib bormoqda. O'qituvchini portreti, ya'ni O'zbekistondagi maktab o'qituvchisini portreti o'zgarmoqda. Biz oldin qanaqa tasavvur qilardik, hozir uni ko'rinishi o'zgarib bormoqda. Maktabni o'zi boshqaruv, o'sha direktor va o'qituvchilar munosabati, o'qituvchi va o'quvchi munosabati ham yaxshilanmoqda, bu ham muhim. Ekologik bo'lishi va to'g'ri qo'yilishi, bu ham yaxshi. Bundan tashqari ota-onalar bilan o'qituvchilarning ishlashi, mahallani ham aralashuvi va bitta muhim bo'lgan ma'lumot, o'qituvchi bu shunchaki o'qituvchi emasda, u ham yo ota yo ona. Uning ham uyida farzandi bor. Sizning yoki mening farzandimga ta'lim berayotgan o'qituvchiga biz ishonsak, u ham ota-ona, u ham o'zini yurakdagi mehrini berib, dars qilib, dars o'ta oladi. Faqatgina bu yerda yuqorida to'g'ri aytdingiz azam, qo'llab-quvvatlasak bo'ldi. O'qituvchini biz birgalikda qo'llab-quvvatlasak, o'sha eng yuqoridagi darajadagi ta'limga erishgan bo'lamiz. Ha, hozir shu bir yodimga tushdi, o'sha aqsa ham bir so'rovnoma qilingan, ota va onalarni bolalarga bo'lgan e'tibori. Kelishibdi oilaviy, otadan so'raydi, farzand nechi sinfda o'qiyam qizing desa, 7-dami deb qo'yadi. Ey qizi, ada men 8 sinf mana deydi, bilmaydi. O'sha bilmaydi nechi sinfdaligini. U aytmoqchimanki, ota-onalar haq ko'proq qiziqish kerak. Farzandi hozir nechi sinfda o'qiyapti? Nima fanlardan, o'qituvchisi kim? Shaxsan tanish kerak o'qituvchini. Bu juda muhim, juda ham muhim. Shuni tilab qolgan bo'lardim. Ko'rsatuvdan endi xulosa chiqardinglar deb umid qilamiz endi. Men o'zim bolalarimga lekin mahmadalik qilib aytayapman-da. Baba kelajak uchun fundament qilyapsiz. Albatta, albatta. Bugungi ko'rsatuvimiz o'z yakuniga yetdi. Yana qayta ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling. Xayr. Mana hozir qarshimizda 38 yil davomida o'qituvchi bo'lib ishlab kelgan tajribali, hurmatli sazovor o'qituvchimiz va yosh, umidli o'qituvchimiz borlar. Bularni bekorga birga yig'madik, chunki qiyin davrlarda mana dars o'tishdi, bular bo'lsa tayyoriga kelishdi va hozir o'zingizni qanaqa his qilyapsiz? Mana yoshlar shunday tayyor kelib, yaxshi sharoitda endi yurishibdi endi. Nima deysiz endi bunga? Albatta, hozirgi yosh o'qituvchilarga juda ham havasim keladi. O'sha bizning davrimizdagi hali paxtaga chiqishlar, dalaga chiqib ishlashlar, ko'cha supurishlar yo'q. Hozirmi? Hozir. Hozir imkoniyatlar juda katta. Moddiy texnika bazalarimiz juda ham boy. Hozir mana hamma sinfxonalarimizda elektron doskalar, elektron kundalikka. Shundaymi-ki, Muhammad Rizo, siz nima deysiz? Albatta, elektron darslik, elektron aynan elektron doskalardan foydalanish ommalashgan